Keyin mata mikrofon turibdi. Deb aytyapti. Ketdi. Xuddi muzika. Bittasi muzika sherida. Keyin Notasi emas. Oshiyon Oy. Dan dedi, dan dedi, ting etib uzilib ketdi. Hali mikrofon. Ba'da turibdi-yu, opayni amigasi kelib. Mikrofonga qarab, hozir yo'q olur. Opayni amigasi aytaman deb xo'p beradi-yu. Opayni amigasi, opayni amigasi. Endi xullas, adishga dedim, yomon bo'ldi desam, deb qildi. Aka dedi, iltimos, birovga aytmang dedi. Abdushukur dedim, siz meni kimga o'xshatyapsiz uka? Bashga bashada qoladi. Gapim unaqa odatim yo'q. Men uka dedim. Lekin xafa qildingiz. Yo'q aka, unaqa demadim, просто dedim. Ha, yo'q uka, yomon qildingiz dedim. Shunday chiqib turib, eshitdinglarmi dedim. Og'ziga gapirmay, chiqib Abdushukur so'kaman, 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 so'kaman. Opaynam ketdi. Nonushta. Yana.